Assalomu alaykum, kanalim a'zolari. Barchangiz bilan diydor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugun sizlarga kuchli yoshartiradigan oziqlantiruvchi tungi krem tayyorlashni o'rgataman. Bu kremimiz yuzni oqartiradi, yuzni tiniqlashtiradi, dog' va sepkillarni o'chartirishga yordam beradi, ajinlarni 40-50% yo'qolishiga xizmat qiladi. Bizga kerak bo'ladi hozircha kokosovoy masla, aynan kokosovoy masla bo'lishi maqsadga muvofiq, chunki bizda kokosovoy masla qotish xususiyatiga ega, bu bizga krem holatida bo'lib turishiga xizmat qiladi. Limon pochog'i hamda apelsin pochog'i kerak bo'ladi. Hozirda qishda apelsin va limon pochog'ini topish muammo emas, har bir uyda bor. Hozir mana taxminan 100-150 gram kokosovoy maslaga oz miqdorda chamalab limon hamda apelsin pochog'ini solib olamiz. Apelsin hamda limon pochog'ida katta miqdorda vitamin C bo'lib, bu yuzimizni kuchli oqartirib, yoshartirishga xizmat qiladi. Antioksidantni hisoblanadi. Svobodni radikallarni olib chiqadi. Endi buni 1,5-2 soat suv hammomiga qaynatishga qo'yamiz. Yaxshilab qaynab, barcha vitamin foydali xususiyatlari pochoqni yog'ga chiqishi kerak. Azizlar, mana suv hammomiga qo'ydik. Endi buni 1,5-2 soat mobaynida yaxshilab qaynatamiz. Agar suvi kamayib quriydigan bo'lsa, yana suv qo'shasiz. Azizlar, oradan mana 2 soat o'tdi. 2 soat qaynatib oldik vodinoy banyada. Barcha vitaminlar, barcha bizga kerak bo'lgan narsalar kokosovoy maslaga chiqdi. Endi buni suzib olamiz. Hidi shunaqangi zo'r bo'lgan. O'zim rostsayam xursandman. Ana endi bu krem nimalar qiladi? Bu krem bizni yoshartiradi, mayda ajinlarimizni yo'qotadi. Yuzimizda dog'lar bo'lsa ochartiradi. Agar dog'lar bo'lmasa, yuzimizni tiniqlashtiradi. Krem deganimda hamma manimcha quyuq kremni tushundi. Hozir bu sovuganidan keyin krem holatiga keladi. Ya'ni kokosovoy masla qotish xususiyatiga ega. O'zingiz yaxshi ko'rgan chiroyli idishga solib, buni bemalol 4-5 oy saqlashingiz mumkin. Surovi 4-5 oy. Maslalar kechqurun suriladi, bilasiz. Tim bo'yli mana bu limon, apelsinovi maslalar kechqurun surilgani maqsadga muvofiq. Kunduzi albatta SPF surtishingizni tavsiya qilaman. Bir oydan keyin yuzingizda juda ham sezilarli darajada tiniqlashish, dog'lar bo'lsa dog'lar ocharishi hamda sezilarli yosharganingizni, mayda ajinlar yo'qolganini, agar ajinlar chuqur skladkalar bo'lsa 50-60%ga yoyilganini sezasiz. Barchangizni yaxshi ko'raman. Umid qilamanki, bugungi videom ham sizlarga foydali bo'ldi. Paka-paka.